Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari xodimlari, qadrli anjuman ishtirokchilari. Muddatdan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezident saylovini o'tkazuvchi 9-chi Surxondaryo okrug saylov komissiyasining hududlarda tuzilgan 861 ta uchastka saylov komissiyasi faoliyat yuritmoqda. Mazkur saylov uchastkalari fuqarolarning o'z xohish irodasini mustaqil ifoda etishi uchun zamonaviy usulda jihozlanib, erkin ovoz berishiga barcha sharoitlar yaratildi. Uchastka saylov komissiyalarining 685-tasi maktablarda, 58-tasi kollej, litsey va texnikumlarda, 7-tasi oliy ta'lim muassasalarida, 13-tasi mahalla guzari va boshqa tadbirkorlik obyektlarida, 25-tasi davlatga qarashli korxona va tashkilotlarda, 17-tasi harbiy qismlarda, 19-tasi tibbiyot muassasalarida, 9-tasi adliya va davlat xizmatlari markazlarida, 24-tasi madaniyat va sport markazlari binolarda joylashgan. Saylov uchastkalarida 9645 nafar komissiya a'zolari jalb etildi. Bugun ertalab soat 8:00 dan barcha saylov uchastkalarida ovoz berish uyushqoqlik bilan boshlandi. Bu jarayonni xorijiy davlatlar va nufuzli xalqaro tashkilotlarning siyosiy partiyalar va o'zini o'zi boshqarish organlarining kuzatuvchilari kuzatib bormoqda. Okrug hududidagi saylov uchastkalarida yagona elektron ro'yxatga olingan 1,415,767 nafar saylovchilarning 43,506 nafari muddatdan ilgari ovoz bergan fuqarolarni tashkil etadi. Okrug saylov komissiyasiga fuqarolar, xalqaro va mahalliy kuzatuvchilardan saylov jarayonlari bo'yicha muhim bir murojaat kelib tushmadi. Soat 17:00 ga qadar saylovchilarning 68.03% yoki 963.092 nafar saylovchi muhim siyosiy tadbirda faol ishtirok etib o'zlari tanlagan nomzodga ovoz berdi. Hozirda barcha uchastkalarda ovoz berish jarayonlari davom etmoqda va saylov jarayoni kech soat 20:00 da yakunlanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.